payshanba o'tib juma kuni kelganda juma kuni kelganda xudo jamolini ko'rsatarekan xudoni birinchi safda turganlar xudoni birinchi ikkinchi safda turganlar ikkinchi uchinchi safda turganlar uchinchi oxirgi safda turganlar oxirgi o'rinda xudoni ko'rishar ekan masjidga hazrati payg'ambarimiz alayhisalotu vassalomni sahobalari masjidni birinchi safi to'lmaguncha ikkinchi safga o'tirmas ekan ular <laughs> xudoni yaqinroqdan ko'ray <laughs> deb turib iloji boricha <laughs> oldiga keltirarekan hozirgilarda qarasangiz juma namoziga kirsangiz orqadan <laughs> boshlab to'ldirib keladi haligi duvolni tagi ustumni tagi salqin joylar <laughs> to'ladi sekin sekin oldiga qarab to'lib keladi endi jannatda yo'q narsalar ikkita narsa yo'q bo'lar ekan jannatda hasad degan narsa bo'lmas ekan misol uchun bitta odam ikkita o'rtoq ko'rinishib qolsa haligi sherigi ko'zga chiroyli ko'rinib sherigim juda go'zal ekan chiroyli ekan desa bu ham shu suratga kirib ekan juma kuni haligi erkaklar borib xudoni jamolini ko'rib kelishgandan keyin o'zlarini xotinlari ayollar qasrlarda turishar ekan uylariga qasriga qaytib kelganda xotinlari kutib olishar ekan qo'ri g'ilmonlardan bo'lgan xotinlari va o'zini xotinlari kutib olishar ekanda bugun saidim judayam go'zal bo'lib ketibsiz derarkan jannatdagi eng yomon gap assalomu alaykum degan gap bo'larekan hamma bir biriga aytadigan gapi salomat bo'ling salomat bo'lsinlar assalomu alaykum degan gap bo'larekan jannatda hureymonlardan bo'lgan xotinlari aytar ekanki bugun judayam go'zalsiz desa aytisharekanki men xudoni ko'rib kelyapmanku dera xudoni huzuridan kelyapmanu qanday go'zal bo'lmay xudoni jamolini ko'rib kelyapmanu deb shunday deyisharkan endi jannatdagi haligi yo'q narsani aytaman deb yetib borolmayapman ikkita narsa bittasi hasad bo'lmas ekan bittasi rad bo'lmas ekan yo'q degan narsa bo'lmas ekan jannatda hasad bo'lmas ekan kim nimani xohlasa o'sha bo'lib qolaveraran keyin shunday narsaki o'zidan yuqoriroq o'zidan fazilatliroq odamni ko'rsa yuragi siqilmas ekanda o'sha narsani xudo olib qo'ygan ekan odamni qalbida ikkinchisi rad degan narsa bo'lmas ekan jannatda xudo tarafdan ham yo'q degan gap ishlatilmas ekan bandalar tarafidan ham yo'q degan gap ishlatilmas ekan rad yo'q ekan atkaz qilishlik yo'q ekan jannatda misol uchun o'zini jannatida o'zini qasrida ho'ri ilmonlar bilan bo'lgan xotini bilan gaplashib o'tirgan bo'lsa suhbatlashib o'tirishgan bo'lsa ayollar bilan suhbat qanaqa bo'ladi suhbatlashib o'tirgan bo'lsa bitta o'rtog'i ziyoratga kelar ekan bu dunyoda xudodan nima dushman bo'lib qoladi do'stman deganlar magar taqvo yo'lida g'am yeganlar deydiyu bu dunyoda do'stman do'stman deb yurganlar oxiratni ko'rganda dushman bo'lib qoladi lekin taqvo yo'lida xudodan qo'rqishlik yo'lida do'st bo'lganlar unday bo'lmaydi jannatda ham birga bo'ladi deydi o'sha jannatda birga bo'lgan do'stlar bir birini ziyorat qilgani kelisharkan kelsa endi a shu yerda nima kerak shu yerda rad kerak yo uni оtkaz qilish kerak yo haligi xotinlarini ruxsatini berish kerak sizlar endi dam olib turaveringlar desa orug' ilmonlar xafa bo'lib qoladi haligi o'rtog'iga ozgina kutib tur yoki hozir vaqtim yo'q desa bu xafa bo'lib qoladi xudo shunday imkoniyatni berar ekan shunday ne'matni berar ekan ayoli bilan ham suhbatlashaekan mehmon bilan ham suhbatlasharekan ikkovi e bir birini ko'rmas ekan shunaq jannat shunaqangi ulug' ne'mat ekan